Qilamiz, qarab nima qilamiz? Agar men Lola ismli mushuk, Lola ismli qiz desam, demak, katta harfda yozilgan Lola so'ziga qo'limizni bosamiz. Agar Lola guli desam, qaysi so'zga? Kichik harfda yoziladigan Lola so'ziga qo'limizni bosamiz. И kim birinchi bosadi, и to'g'ri bosadi. Tushunarli? 1, hozir o'qiyman. 1, 2, 3. Ziyrak bola. Ziyrak bola. Ziyrak bola. Ziyrak qo'lga mos qilamiz. Qo'lni mos qilamiz, qo'lni mos qilamiz, qo'lni. Chap qo'l bo'lsa chap, o'ng qo'l bo'lsa o'ng qo'l. Qo'lingni mos qil. Ana olamiz, qaysi to'g'ri qilibdi? Rahimjon to'g'ri qilibdi. Ha, barakalla, olamiz. Ha, katta harf. Ana ko'rdingizmi? Yana. Lola, Lola qiz, Lola ismli qiz. Lola ismli qiz. Qaysi to'g'ri topdi? Amirshoh. Amirshoh to'g'ri. Bo'ldi. Yana bitta uchtadan savol beramiz. Keyin Mosh ismli mushuk. Mosh ismli mushuk. Mosh. Kim topdi? Amirshoh topdi. Barakalla. Olqishlab qo'yamiz bolajonlar. Ol Amirshohga sovg'amiz bor, endi yutgan o'quvchiga mana. Ana, oling. Olamiz, o'tiramiz. Barakalla. Qani ikkinchi o'quvchi, yana ikkita o'quvchi keling, chiqing. Azimrat bilan Zarina. Ha, keling. Qani, qani, tez-tez bo'ling. Tez-tez bo'lamiz, qani. Boshladik. Yulduz ismli qiz. Yulduz ismli qiz. Kim topdi? Mosh solingan ovqat. Mosh solingan ovqat Zumrad topdi, ha? Mosh solingan ovqat. Ha, Zumrad topdi ikkalasini ham, qani? Lola guli. Lola guli, guli, gul. Qo'lingiz to'g'ri qilib. Zumrad. Zumrad, ha, Zumradga sovg'amiz. Qani oling. Barakalla, olqishlab qo'yamiz bolajonlar. Asilbek bilan Timur chiqsin tezlikda. Tezlikda, tezlikda. Qani tezroq bo'ling. O'rikzor mahallasi. O'rikzor mahallasi. O'rikzor mahallasi. O'rikzor mahallasi. Qo'lingizni to'g'ri qiling, qo'lingizda, bitta qo'lingizda qiling. Qara, panjasiga qarang. Panjasini to'g'ri qil, Asilbek. Panjasi to'g'ri qil, ana. Kim topdi? Asilbek topdi. Barakalla, keyingisi. Ziyrak, Ziyrak ismli it. Ziyrak ismli it. It. Ha, Timur topdi, yaxshi. Keyin osmondagi yulduz. Osmondagi yulduz, osmondagi yulduz. Yana boshqa o'qinglar yaxshilab. Osmondagi yulduz o'ng qo'lingizda. Qarang, qo'lingizga qara. Birinchi Asilbek topdi. Qo'ydi panjasini. Ha, Timur to'g'ri qo'ydi. Barakalla. Ha. Bo'ldi. Endi oxirgisi topdi. Asilbek bitta topdi. Demak, Timur yutdi. Olqishlab qo'yamiz.